Shirinliklari hecham o'xshab chiqmaydigan yoki shirinlik tayyorlashni yoqtirmaydigan kelinlar ekranga yaqinroq kelinglar. Tog'orachaga unni elab, разрыхлитель solib, sariyog' qo'shib, urvolab, ikkita tuxum, 4 osh qoshiq shakar, 200 gramm smetana qo'shib, xamir qorib olasizlar. Xamirni ikiga bo'lib, холодильник ka olib qo'yasizlar. Muzxonada qattim bo'lib qotgan xamirimizni qirg'ichda listga chiqarib, pechga qo'yasizlar va qarab turasizlar. Sababi tez qizarib ketishi mumkin. Keyin elitni mazzali варёный молоко larni qo'shib, maydalangan yong'oqlarni qo'shib, aralashtirib, maydalab, qolipga solib, chumoli uyi tortini tayyorlasanglar bo'ladi. Shunaqa oson retseptni tayyorlamasanglar, endiyam narsam o'xshamaydi, tayyorlagim kelmaydi deb o'tirsanglar, uyat bo'ladi. Shunaqa retseptda oson, ketadigan masalliqlar ham kam, tayyorlanishi ham oson. Videoda hammasini birin-ketinlik bilan ko'rsatganman. Albatta tayyorlab ko'ringlar, faqat bunda sizlarga elitni mazali варёный молоко lar to'g'ri keladi. Sababi narxlari ham hamyonbop, pishiruvchilar uchun ham qulay, sababi katta paketlarda ishlab chiqarilgan va barakali. Asosiysi, qirg'ichlardan chiqarib pishirayotganingizda bir qator qilib listga solinglar va qizartirib pishirsanglar, mazali bo'lib chiqadi, oppoq bo'lib qolganda. Issiq choylar bilan ichadigan mazali shirinlik bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar.